Kerak bo'lgan top 10 ta animeni taqdim etamiz. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Yoningizga choy olib, non bo'tirib tayyorlanib oling, chunki bugun biz sizlarga Yaponiyaga qisqagina sayohat uyushtiramiz. 10. Dr. Stone. Ushbu anime juda ham mashhur bo'lmasa-da, ko'rishga arziydigan animelar ro'yxatiga kiradi. Tasavvur qiling, butun insoniyat toshga aylanib qoldi. Ming yillar davomida hamma qotib qolgan. Dr. Stone animesida aynan shunday voqealar sodir bo'ladi. Bosh qahramon Senku Ishigami daho yigit bo'lib, ilm-fan yordamida insoniyatni qayta uyg'otishga harakat qiladi. Unga do'sti Tayji hamkorlik qiladi. Birga ishlash orqali ular sivilizatsiyani noldan tiklashga harakat qilishadi. Ammo Senkuga qarshi chiqadiganlar ham topiladi. Agar siz ilmiy fantastik janrdagi animelarni yoqtirsangiz, ushbu anime aynan siz uchun. Dr. Stone mangasi dunyo bo'ylab 15 milliarddan ortiq nusxada sotilgan. Ushbu anime 3 fasl, umumiy qilib aytganda 61 ta qism va bitta asosiy epizoddan iborat. Aytgancha hozirda 4-fasli chiqishni allaqachon boshlangan va siz uni albatta o'zbek tilida ko'rsangiz bo'ladi. 9. Your name, ya'ni sening isming. Agar taqdir ikki notanish odamning tushlari orqali bog'langan bo'lsa-chi, Your Name bu Mitsuhi va Taki nomli yigit qizning ta'sirli hikoyasi haqida. Ular bir-birining tanasida uyg'onib, bir-birining hayotini boshqarishga majbur bo'ladilar. Avvaliga bu qiziqarli tuyuladi, ammo keyinchalik bu bog'lanish ortida sirli va fojiali haqiqat yashirgani ma'lum bo'ladi. Ajoyib animatsiya, yuraklarni larzaga soluvchi musiqa va hissiyotlarga boy hikoya Your Name, ya'ni sening isming filmini butun dunyoga eng sevimli animega aylantirdi. Ushbu anime 2016-yilda chiqqan bo'lsa-da, hali ham eng yaxshi animelar ro'yxatiga bemalol kirita olamiz. Ushbu anime dunyo bo'yicha 380 milliondan ortiq daromad topgan va eng daromad ko'p olayotgan animelar ro'yxatida 3-o'rinda turadi. 2016-yilda eng yaxshi anime film nominatsiyasini qo'lga olgan. 8. Hunter x Hunter, ya'ni Ovchi x Ovchi. Hunter x Hunter, Ovchi x Ovchi. Bu Gon ismli bolakayning otasi Gingni topish uchun ovchi bo'lish yo'lidagi sarguzashtlarini hikoya qiluvchi mashhur anime. Ovchilar maxsus litsenziyaga ega bo'lgan elita sarguzashtlariga bo'lib, ular dunyoning eng sirli joylarini o'rganishadi, noyob hayvonlarni ovlashadi va xavfli missiyalarni bajarishadi. Gon ushbu yo'lda sodiq do'stlarni topadi, ammo bu sarguzash oddiy sayohat emas, ularni xavfli dushmanlar kutmoqda. Agar g'ayrat, do'stlik va epik janglarni yoqtirsangiz, bu anime aynan siz uchun. Ushbu animening yangilangan va oxirgi versiyasi 2011-yilda chiqarilib, u 148 ta qismdan iborat. Tokyo Anime Award 2012-yilda eng yaxshi animatsion anime nomini olgan. Eng yaxshi shonen anime nomzodi. Manga savdosi bo'yicha 84 milliondan ortiq nusxa sotilgan. 7. Jujutsu Kaisen, ya'ni jodugarlar jangi. Jujutsu Kaisen animesida Itadori Yuji ismli oddiy yigit Sukuna nomli eng kuchli la'natni barmog'ini yutib yuborgandan keyin hayoti qanday o'zgarib ketishini hikoya qiladi. U endi Jujutsu jodugarlar maktabiga qo'shilib, yovuz la'natlariga qarshi kurashishi kerak. Itadorining ustozlari orasida Gojo Satoru kabi afsonaviy jodugarlar ham bor. Ammo oldida uni Mahito, Kenjaku va boshqa xavfli dushmanlar kutmoqda. Agar shiddatli janglar, kuchli syujet va sirli kuchlar sizga yoqsa, Jujutsu Kaisen, ya'ni jodugarlar jangi animesi aynan siz uchun. Ushbu animening birinchi mavsumi 2020-2021-yilda chiqarilib, umumiy 24 ta qismdan iborat. Ikkinchi mavsumi esa 2023-yilda chiqarilib, umumiy 23 ta qismdan iborat. Jami esa 47 ta qismdan iborat. Aytgancha 2025-yil, ya'ni shu yili uning 3-fasli chiqishi kutilmoqda. Eng yaxshi anime mukofoti, eng yaxshi animatsion serial, manga sotuvi bo'yicha 90 milliondan ortiq nusxa sotilgan. 6. Demon Slayer, o'zbekchasida esa iblislar qotili deb tarjima qilinadi. Demon Slayer, Iblislar qotili, yovuz iblislar va ularni yo'q qiluvchi jangchilar haqidagi Demon Slayer animasi butun dunyo bo'ylab mashhurlikka erishgan. Hikoya Tanjiro ismli yigit haqida bo'lib, u oilasi iblislar tomonidan qirib tashlanganidan keyin singlisi Nezuko iblisga aylanganini bilib qoladi. U singlisini davolash va oilasidan qasos olish uchun iblis ovchilariga, ya'ni Demon Slayer korpus safiga qo'shiladi. Uni oldida Hashiro jangchilari va kuchli iblislar bilan janglar kutmoqda.
Agar epik janglar, hissiyotlarga boy syujet va chiroyli animatsiya sizga yoqsa, Demon Slayer Iblislar qotili aynan siz uchun. Anime 4 ta fasldan iborat. Birinchi fasli 2019-yilda chiqarilib, 26 ta qismdan iborat va 2022-yilda esa to'liq metrajli filmi ishlab chiqariladi. Ikkinchi mavsumi esa 2021da ishlab chiqarilib, 2022da tugaydi va u 18 ta qismdan iborat. Uchinchi mavsumi 2023-yilda chiqarilib, 11 ta qismdan. To'rtinchi mavsumi esa 2024-yilda chiqariladi va u 8 ta qismdan iborat. Va 2025-yilda oxirgi finalli filmi chiqarilishi kutilmoqda. 2020-yilda eng yaxshi animatsion filmi, yilning eng yaxshi animasi manga sotuvi bo'yicha 150 milliondan ortiq nusxada sotilgan. 5. Solo Leveling o'zbekchasida yolg'izlikda daraja ko'tarish. Solo leveling yolg'izlikda darajaga ko'tarilish. Tasavvur qiling, dunyoda sirli darvozalar ochilib, ulardan dahshatli yirtqichlar chiqmoqda. Bu yirtqichlarga qarshi kurashish uchun ovchilar deb nomlangan jangchilar bor. Solo leveling animasi Jin Hu ismli eng kuchsiz ovchining eng kuchli yolg'iz o'yinchi bo'lishiga haqidagi hikoya. Jin Hu o'zini mustaqil ravishda level oshirish qobiliyatiga ega bo'ladi. Endi u guidlar va kuchli dushmanlar bilan to'qnash keladi. Endi u guidlar, S reytingli ovchilar va kuchli dushmanlar bilan to'qnash kelishi kerak. Lekin uning oldidagi haqiqiy sir haligacha ochilmagan. Epik janglar, kuchli syujet va power up hikoyalari yoqtirsangiz, Solo Leveling yolg'izlikda darajaga ko'tarilish animasi aynan siz uchun. Birinchi mavsumi 2024-yilda chiqqan va u 12 ta qismdan iborat. Ikkinchi mavsum esa hozir chiqarilyapti. Yaqindagina 7-qismi taqdim etildi. Ushbu anime dunyodagi eng mashhur webtoondan biri hisoblanadi. Manga sotuvi bo'yicha 100 milliondan ortiq nusxa sotilgan. 2024-yilda esa eng ko'p kutilgan anime nominatsiyasini ham olgan. 4-o'rin haligacha tugamagan One Piece animesi. One Piece, o'zbekchasida ham One Piece. Bu butun dunyoda eng mashhur va eng uzoq davom etayotgan shonen animelaridan biri. Hikoya Monkey D. Luffy ismli yigitning qirol qaroqchi bo'lish va One Piece xazinasini topish maqsadi bilan boshlanadi. U yo'lda o'z jamoasini yig'ib, Grand Line dengizida eng kuchli dushmanlar va qaroqchilar bilan to'qnashadi. Ko'p gapirib o'tirmayman. Agar vaqtingiz vashsha ko'p bo'lsa, bemalol bu animeni ko'rishingizni tavsiya etaman. Hozirdagi mavjud qismlar soni 1100 tadan ortiq, mavsumlar soni esa 20 tadan ortiq va buning 15 ta rasmiy filmi ham bor. 500 milliondan ortiq nusxadagi manga sotuvi, eng ko'p chop etilgan manga, eng yaxshi davomiy anime. Oxirgi top 3 taligimizani Naruto animesi boshlab beradi. O'zbekchasida Naruto Dattabayo deyiladi. Naruto Uzumaki Naruto Konoha qishlog'ida yosh ninja bo'lib, Hakage, ya'ni qishloq yetakchisi bo'lishni orzu qiladi. Ammo uning ichida 9 dumli Kurama nomli muhrlangan bo'ladi. Bu uni boshqa odamlardan ajratib turadi. U yo'lda Sasuke, Sakura Musur va ustoz Kakashi Hatake bilan jamoa bo'lib, Shinobi dunyosidagi eng kuchli dushmanlar bilan jang qiladi. Agar epik janglar va kuchli do'stlik, motivatsion hikoyalar sizga yoqsa, Naruto animasi aynan siz uchun. Shaxsan o'zim ham ushbu animeni ko'rishni juda ham tavsiya etaman sizga. Umumiy 2 fasldan iborat. Naruto 2002-yildan 2007-yilgacha chiqqan. Umumiy 220 ta qismdan iborat. Naruto Shippuden, ya'ni 2-fasli 2007-yildan 2017-yilgacha chiqqan. Umumiy 500 ta qism va bularning birdaniga 720 ta qismdan iborat. Eng ko'p sotilgan manga seriyalaridan biri, 250 milliondan ortiq nusxa, eng yaxshi jang sanalari va dunyodagi eng mashhur anime. 2-o'rinda Death Note animesi. O'lim kundaligi yoxud o'lim daftari deb ham tarjima qilinadi. Death Note o'lim kundaligi. Agar siz aqlli, strategik, jangari va psixologik trillerlarni yoqtirsangiz, Death Note animasi aynan sizga mos keladi. Hikoya Light Yagami ismli o'quvchining Death Note, ya'ni o'lim daftari nomli kitobni topishi haqida boshlanadi. Bu daftarga kimning ismi yozilsa, o'sha odam o'ladi. Light
bu kuchdan yovuzlarni yo'q qilish va yangi dunyo yaratish uchun foydalanadi. Ammo unga qarshi dunyodagi eng aqlli detektiv L chiqadi. Ikki daho Light va L o'rtasidagi aql o'yini boshlanadi. Kim g'alaba qozonadi? Anime atigi 37 tagina qismdan iborat. 2007-yilda eng yaxshi anime nominatsiyasini qo'lga oladi. Manga sotuvlari bilan 30 milliondan ortiq sotilgan dunyodagi eng mashhur psixologik animega kiradi. Va eng oxirgi birinchi o'rinimizda Attack of Titan, ya'ni Titanlar hujumi. Attack on Titan. Titanlar hujumi dunyo ulkan devlar, ya'ni titanlar tomonidan vayron bo'lishi arafasida odamlar o'z shaharlarini ulkan devorlar bilan o'rab omon qolishga harakat qilishadi. Ammo bir kun 60 metrlik ulkan titan devorni buzib, shaharni bosib oladi. Hikoya Eren Yeager, Mikasa va Armin ismli 3 do'stning titanlarga qarshi kurashish haqida, ammo oldinda ularni katta sirlar va to'la haqiqat kutmoqda. Agar hali anime ko'rmagan bo'lsangiz yoki shu animeni ko'rmagan bo'lsangiz, shaxsan o'zim albatta ko'rishni tavsiya etaman. Anime umumiy miqdori 4 ta fasl. 2013-yilda 25 ta qismi, 2017-yilda 12 ta qismi, 2018-2019-yilda 22 ta qismi, 2020 va 2023-yilda 30 ta qismi, umumiy 89 ta qismdan iborat. 2022-yil eng yaxshi anime, 2014-yil yilning eng yaxshi animesi. Manga sotuvi bo'yicha dunyo bo'ylab 120 milliondan ortiq nusxa sotilgan. Eslatib o'tamiz, bu ro'yxatimizda Bleach yoki shunga o'xshash animelar ham bo'lishi mumkin edi.